Assalomu alaykum jigarlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan Nodirbek Tilisi bola. Bugungi videomizda sizlar bilan Dream League Soccer 2006 o'yinida juda tez oltin jamoa yig'ishni o'rganamiz. Tarkibim 3 kunda mana shu tarkib qilib, birdaniga Napoleonni pul qilishga erishdim jigarlar. Videoni boshlasam videomga like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar jigarlar. Qanday bo'lsa boshlaylik do'stlar. Sizlar mana bu yerda kariyer matchlari bo'lib turadi. Birinchi o'rinda ketgan paytimiz 1,5 tanga beradi. Bugun stadionni maksimum ko'tarishimiz kerak edi. Mana 2500 tanga. Juda hozir qimmat bo'lib ketdi mana. Eng qimmat mana shunaqa stadion bo'lishi kerak jigarlar. 1500 tanga. Lekin tangalarni juda ko'p qilib beradi. Keyin trening bo'limini ham ko'tarishinglar kerak. 150 ta olmasga nimalarni olsanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi jigarlar? Keyin ochganinglardan keyin mana bu yoqda kuchaytirish bo'limi ancha 20 tushadi jigarlar. Keyin sizlarga juda tez tanga yig'ishni o'rgataman. Mana Liverpool Sabiti Sabitilarni yengib berish xizmatim bor jigarlar. Narxi 10 000 so'm. Bot akkaunt bilan qanaqa akkaunt bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa Sabiti bo'lsa ham, birinchi tir bo'lsa ham yengib beraveraman. Keyin tepada Frequency degan reklama joyi turibdi. O'shani mana bu mana dpni yon boshi turibdi. O'sha joyi ham reklama ko'rsanglar bo'ladi jigarlar. Keyin tak mana bu yerga kariyer kirsanglar, mana bu yerda mana sap-sariq akkaunt meniki, raqibimni akkaunt, raqibimning akkaunti. Masalan, bu o'zim tushamiz ko'rsatib. Bu endi короче mana shu raqib tarafga turgan taraf akkauntinglarni chap tarafga tursa, u sizlarning stadionlar bo'ladi. O'shanga ko'proq tanga beradi jigarlar. Keyin mana bu yerdan live o'ynasalaring ham olmos bilan ko'proq tanga beradi jigarlar. Jigarlar, akkaunt yig'ib berish xizmatim bor. Narxi 70 000 so'mga sizlarga dahshat. Hozir Mbappe shunaqa holandlarni o'zlar qanaqa akkaunt qilmoqchi bo'lsa, o'shanaqa akkauntdan qilib beraman jigarlar. Narxi 70 000 so'm. Akkauntni bir haftaga maksimum mana shunaqa akkaunt bo'lsa bir haftaga yoki bundan kuchliroq akkaunt tuzdirmoqchi bo'lsanglar 2 haftalarga yig'ib beraman jigarlar akkauntni. Kim mana shu akkauntni olmoqchi bo'lsa, kommentariyaga telefon raqamini yozib qoldiraman. O'sha akkauntni olsanglar, men sizlarga yig'ib beraman jigarlar. Mana shuni hozir 70 000 to'lov qilsanglar, mana shu akkauntni sizlarga kerakli futbolchilardan olib berib, keyin akkauntni tutqazib beraman jigarlar. Video yoqqan bo'lsa, videomga like bosinglar jigarlar. Aldush obuna bo'linglar jigarlar, birga bo'lishimiz kerak. Hammanglarga rahmat jigarlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.